بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: حدیث o'rganish uchun qaysi kitoblarni o'qishni tavsiya qilasiz, debdilar. Agar u kishi arab tilini biladigan bo'lsalar, hadis o'rganishlik uchun birinchi o'rinda Arba'in Navaviy, Imom Navaviyning shu 40 hadis kitoblari, o'shani yodlanadi va sharhi bilan o'qilinadi. Alhamdulillah, o'zbekchada ham bular ma'lumotlari bor, hozirgi kunda topilyapti. Ikkinchisi, Arba'in Navaviy yodlaganlaridan yoki o'qiganlaridan keyin Umdatul Ahkom kitobi bor. Umdatul Ahkom kitobi Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan sahih hadislarda fiqhiy boblarga tegishli hadislar to'plami. Faqat fiqh boblariga tahorat, namoz, roza, zakot, haj, nikoh, taloq, savdo va hokazo ana shu fiqhiy ahkomlarga tegishli bo'lgan sahih hadislar faqat Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan hadislarda to'plami. Umdatul Ahkom kitobi, mana shu kitobda sharhi bor, o'sha sharhlari bilan o'qisalar yaxshi bo'ladi. Men buni o'zbekcha sharhini to'liq suratda qayerda bor, bu tarjima qilingani bilmayman, endi yani hech uchratmaganman. Umdatul Ahkom kitobini Taysirul Allam degan sharhi bor. O'sha sharhi mana Ixlos.org sahifasida qo'yib borilyapti, men bilishimcha sekin-sekinlik bilan tarjima qilinib, mana bu sharhdan foydalansalar yaxshi bo'ladi. Lekin boshqa bir to'liq boshidan oxirigacha tarjima qilingan joyini men bilmayman. Mana bu ikkinchi bosqichda shu o'rganiladi. Endi undan keyin ham yanada biz ziyodroq ma'lumot olaman desalar, endi ilm keng. Masalan, Bulug'ul Maram kitobi bor. Subul Salam deb sharhlangan u, bu ham fiqhiy uslubda to'dalangan kitob, yaxshi bu ham. U kengroq, undan-da ko'proq hadislar to'plami bor. Endi inson yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'laman desa, yoki hadislarda o'zi mutlaqo sahih hadislarda hammasini bir aksarini to'plamini o'rganib chiqaman desa, Imom Buxoriy bilan Imom Muslimni hadislarini sharhi bilan shularni o'qisinlar. Endi buni katta bir ish bu. Bunga katta bir himmat kerak. Mayli sharhi bilan hammasini o'qolmasalar, faqat Imom Buxoriy, Imom Muslimdagi hadislarni matnini o'qib tushunmayga qolgan joylarini ba'zi qiyin jumlalarda sharhiga murojaat qilib o'qib chiqsalar ham mana shu bilan ham katta bir ilm hosil bo'ladi. Va Imom Buxoriy, Imom Muslimdan keyin esa boshqa sunan kitoblarida kelgan va musnad kitoblarida kelgan hadislarda bir sahih to'plami ko'p bir shu uslubda yozilgan kitoblar bor. Shulardan biz o'zimiz dars qilib mana bu talabalar uchun xos bir guruhda qurib borayotgan kitob Shayx Muhbilni Sahih Musnad mimma laysa fi sahihayn kitoblari bor. Ya'ni Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda bo'lmagan boshqa sahih hadislarda sahobalar nomi bo'yicha tartiblangan kitobi. Mana shu hadisda Imom Buxoriy, Imom Muslimda bo'lmagan Abu Davud, Tirmiziyda kelgan, Nasoiy, Ibn Majoda kelgan yoki boshqa Musnad Ahmadda kelgan, boshqa ko'p hadis kitoblarida kelgan hadislarning sahihlari inshaalloh to'dalangan shu kitobda. Bu kitobdan keyin ham bir boshqa sahih hadislar bo'lishligi oz, nihoyatda yo'q emas, albatta oz. O'shani o'zi bilan ham inson aslida inshaalloh mana bu hadislarda hamma sahihini bir ko'rib chiqqan bo'lib qoladi. Vallohu alam.